Joriy yilning 20-avgust sanasi. Soat taxminan tungi 3:30 taqsimot asosida Navoiy shahri hududida tungi xizmatga jalb etilgan xodimlar tomonidan Nexia rusumli 85D334FA davlat raqam belgili transport vositasi to'xtatiladi. Yana bir bor so'rayman, nima narsa shunaqa qilingiz, mana hujjatlarni taqdim etasiz. Tabiiy holki bunday jarayonda haydovchi tegishli hujjatlarini taqdim etmaganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194-moddasiga asosan bayonnoma rasmiylashtiriladi. Qo'rqoq oldin musht ko'tarar deganlardek javobgarlikdan qochgan haydovchi voqea joyiga qo'shtirnoq ichidagi ishonganlarini chaqirgan. Men kasalman. Nima kerak? Qoida buzar haydovchining yonini olishga kelgan tarafkash ayol kutilmaganda inspektorni og'izga olib bo'lmas so'zlar bilan haqoratlagani yetmagandek tan jarohat yetkazishga ham uringan. Buni qarangki, huquq buzarning himoyachisi bugun o'zi himoyaga muhtoj. Jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy shahar sudida sudlanuvchiga nisbatan ish hujjatlari ko'rib chiqilib, tomonlar fikri tinglandi. Da'vogarning da'vosi yo'qligi, ayolning qaramog'ida voyaga yetmagan nogiron farzandi borligi hamda uning pushaymonligi inobatga olinib. Uzil kesik 2 yil muddatga chiqishni cheklashdan iborat bo'lgan ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Hamda Navoiy viloyati hududidan tashqariga chiqmaslik kabi qo'shimcha taqiqlar o'rnatilsin. Voqea sodir bo'lgan kuni xodimni ishdan olishga va'da bergan ayol hozirda o'z xatti-harakatlaridan afsusda. Men eng katta pushaymonligim bu besabab kimlardir ketidan kelib aralashib qolganligim. Jarayonda olijanob xalqimizning uzoqni ko'ra bilishi va kechirimli ekanligiga yana bir bor amin bo'ldik. Ko'rganlaringizdan xulosa qiling. Aybini oqlashga uringanlaringiz yuqoridagi holat kabi javobgarlik masalasiga kelganda yoningizda bo'lmasligi mumkin. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Doniyor Ishniyozov, Navoiy.